Barchaga salom. Sehr va fokuslarni sevuvchilar bormi? Ko'pchilik uchun illyuzionistning chaqqonligiga qarab, iste'dodiga qoyil qolish haqiqiy zavqdir. Lekin ko'pincha sehr ustalari o'z sirlarini ochishga shoshilmaydilar, chunki ularga bu pul va shon-shuhrat keltiradi. Mayli ular aytmasin, biz javoblarni o'zimiz ham topa olamiz. Bugungi videoda eng qiziqarli sehrgarlarning sirlarini fosh qilamiz. Videoni oxirigacha tomosha qiling. Britaniyalik iqtidorlar shousida hakamlarni hayratga solgan xiladan boshlaymiz. Magus Utopia ismli illyuzionist to'g'ridan-to'g'ri sahnada uxlab qoladi va keyin uning o'rnida sochlari g'alati ayol paydo bo'ladi. Raqslardan keyin Magus tutunlar bilan umuman boshqa kiyimda paydo bo'ladi. Keyin sehrgarni panjaraga solishdi va atrofini o'rab tepaga ko'tarishadi. Qilichlar bilan bir necha marta sanchib, yoqib ham yuborishadi. Natijada sehrgar o'zini kravatida yana paydo bo'ladi. Tomoshabinlar va studiyalar hech narsani tushunmagani ko'rinib turibdi. Lekin bu videoni 10-15 marta qaytarib ko'rilsa, bu sehrni sirini bilib olish mumkin. Qiziq, ammo Magus teleportatsiya orqali ko'chib o'tmagan. Bu sahnani birinchi siri kravatda. Agar yaxshiroq qaralsa, sehrgar kravatning chap tomonida yotibdi. O'ng tomoni esa bo'mbo'sh yoki E'tibor qiling. Magusning yordamchilari boshlovchilarni qo'rqitadi. Ayni shu paytda qiz karavatning o'ng tomonidan chiqib keladi va adyol yopilganda almashib olishadi. Fokuschi esa karavatda qoladi va karavatni jildirishayotganda u boshqa stolga o'tib oladi. Keyin salyut otilganda esa chiqib keladi. Aytgancha, ustidagi sariq kiyim unda avvaldan bo'lgan edi. Keyingi safar ham sehrgarga stol yordam beradi. Magus oldin panjaradan chiqib, yana kravatga joylashib oladi. Bu juda tez va chaqqonlik bilan sodir bo'ladi. Tomoshabinlar e'tibori esa raqslarga va yong'inga qaratilgan bo'ladi. Havoda uchish. Menimcha har bir inson uchishni orzu qilgan bo'lsa kerak. Ammo hali insoniyat gravitatsiyani yengishni o'rganmagan. Havoda uchishga esa bizga maxsus kiyim va dekoratsiya kerak bo'ladi. Ular esa juda qimmat. Sehrgarlarda esa hammasi bor. To'g'ri, ularning hammasi ham havoga ko'tarilmaydi, ammo yordamchilarini ko'tarishadi. Sehrgar yordamchisini gipnoz qiladi va maxsus stolga qo'yadi. Ventilyatorni yoqadi. Sehrli qo'llarini qimirlatadi. Qiz esa havoga sekin-asta ko'tariladi. Stolni olishgandan keyin qiz yiqilmaydi. Keyin sehrgarning atrofini ham aylanib chiqadi. Ha, Obridge bilan ham qizni aylantirib, qiz rostdan ham havoda turganiga ishonch hosil qilishadi. Tan olamiz, bu gravitatsiya bilan bo'lgan sehr eng zo'r sehrga o'xshaydi va odamlarni hayratda qoldiradi. Ana endi bu sehrning siri nimada ekanligini bilib olsak. Axir odamlar uchmaydi-ku. Stolga qiz xuddi shunday yotadi. Keyin ostidagi stol olinadi. Qiz uchishni boshlaydi. Obridge bilan tekshirib ham qo'yadi. Bu pokrivalni tagiga qarasak, sehrgar bizni qanday aldaganini ko'rishimiz mumkin. Ha, hammasi juda oddiy. Stolni shu ustunga qatirishadi. Oyoq ostida esa hamma mexanizm joylashgan. Sehrgar esa oyog'ini bosishi bilan bu platforma ko'tariladi. Xuddi shunday barcha havoda ko'tarilish fokuslari ishlaydi. To'g'ri, hech kim ostidagi ustunni ko'rmaydi. Uni sehrgarning o'zi to'sib turadi. Unda qanday qilib obrishni olib o'tishadi dersiz? Sehrgar obrishni bekorga bunday tarzda o'tkazmagan. U maxsus yo'ldan o'tadi va tomoshabinda kerakli taassurot qoldiradi. Keyin esa kerakli sehrni ko'rsatadi. Qaysi fokus sizni hayron qoldirdi? Buni izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.